Assalomu alaykum, men Habiba Ozoda Sharof Rashidov nomidagi Samarqand davlat universiteti Urgut filiali talabasiman. Bugun biz sizlar bilan o'quvchilarni darsdan tashqari tarbiyaviy jarayonlarda ma'naviy ishlarni tashkil etish mavzusini ko'rib o'tamiz. Buni 3 ta rejaga bo'lib oldim. Birinchi rejam darsdan tashqari tarbiyaviy ishlarni mazmuni va ahamiyati. Ikkinchi rejam ma'naviy tarbiyani shakllantirishni o'quvchining faolligini oshirish yo'llari. Uchinchi rejam tarbiyaviy ishlarni tashkil etishda samarali shakl va usullar. Bu 3 ta rejani biz sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Darsdan tashqari tarbiyaviy ishlarni mazmuni va ahamiyati. Bu darsdan tashqari tarbiyaviy faoliyat bu o'quvchilardan bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularni ijtimoiy faol va ma'naviy barkamol shaxs qilib tarbiyalash jarayoni hisoblanadi. Bunday ishlar o'quvchilarda milliy g'urur va vatanparvarlik tuyg'usini mustahkamlaydi, axloqiy, estetik va intellektual rivojlantirishga turtki beradi. Jamoada ishlash, liderlik va mas'uliyatni his etish ko'nikmalarini rivojlantiradi. Tarbiyaviy jarayonlar darsdan tashqari tabiat qo'ynida, muzey, kutubxona, teatrlarda o'tkazilishi o'quvchilarda dunyoqarashini kengaytirib boradi. Ikkinchisi, ma'naviy tarbiyani shakllantirishda o'quvchining faolligini oshirish yo'llari. Bu o'quvchi tashabbusi tamoyili. Har bir bola o'z qiziqishiga ko'ra tadbirlarda faol ishtirok etadi. Tarbiyaviy klublar va to'garaklar, ma'naviyat posbonlari, kutubxonalar klubi, vatanparvarlar, yosh ixtirochilar kabi hisoblanadi. Raqobat va motivatsiya eng faol o'quvchi, eng yaxshi ijtimoiy loyiha tanlovi hisoblanadi. Ota-ona va mahalla hamkorligi orqali o'quvchilarni ma'naviy hayotga jalb etish hisoblanadi. Ma'naviy tarbiya faqat targ'ibot emas, shaxsiy namuna orqali o'rgatish, muhim ustoz, ota-ona, yetakchi o'quvchilar misoli kabi hisoblanadi. Tarbiyaviy ishlarni tashkil etish samarasi ikki qismga bo'lib oldim. Bunda tashkiliy shakllar: birinchisi ma'naviyat va ma'rifat soatlari, ikkinchisi mavzular uchrashuvi, faxriylar, yozuvchilar, sportchilar bilan kabi hisoblanadi. Uchinchisi milliy qadriyat va haftalik, to'rtinchisi madaniyat sayohati va ekskursiyalar, beshinchisi ijtimoiy loyihalar va aksiyalar. Bunda yosh maktab, mehr ulash, kitob sovg'a qilish kabi. Ikkinchisi pedagogik usullar. Bunda interaktiv o'yinlar va treninglar hisoblanadi. Rolli sahnalar, deputatlar va viktorinalar, video va multimedia taqdimotlardan foydalanish, ijtimoiy topshiriqlar, she'riy, rasmiy insho, dramatik kabi hisoblanadi. Xulosa qilib aytganda, darsdan tashqari tarbiyaviy ishlar va bu ma'naviy yetuk shaxsni shakllantirish samarali yo'llar hisoblanadi. Tarbiyachi o'quvchi har bir o'quvchining qiziqishlarini inobatga olib, ularni ijodkor, ijtimoiy faol, vatanparvar qilib tarbiyalashga xizmat qilishi lozim hisoblanadi. Ma'naviy tarbiya mohiyati va uni faqat darsdan emas, hayotiy sinovlar orqali ham ko'rib borishimiz mumkin. Asosiy adabiyotlar. Buni 3 ta adabiyotdan oldim. Birinchi adabiyotim O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev nutqlari asoslaridan oldim. Yangi O'zbekiston strategiyasi 2021 va Milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari kabi 2022 dan oldim. Ikkinchi adabiyotim Ta'lim to'g'risida qonun 2020-yil yangi tahrir, darsdan tashqari tarbiyaviy ishlar, ma'naviy ma'rifiy faoliyatni tashkil etish bo'yicha normativ asoslar hisoblanadi. Uchinchi adabiyotim Kadrlar tayyorlash milliy dasturi 1997 ma'naviy axloqiy tarbiya, shaxs kamoloti va uzluksiz ta'lim tizimida tarbiyaviy ishlarning o'rni haqida hisoblanadi. Buni e'tiboringiz uchun.